Ma'lum bo'lishicha, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida yashovchi fuqarolarning nigoh to'yi munosabati bilan to'plangan uning tanishlari avtomobillarning davlat raqami belgilarini o'zboshimchalik bilan yechib olib, yon oynalar tusini noqonuniy qoraytirib, hamda sirena va migalkalar o'rnatib, boshqa transport vositalarining erkin harakatlanishiga xalaqit bergan holda Malibu 2, Spark, Toyota Prado, Lacetti, Nexia 3 rusumli jami 10 dan ortiq avtomashinalarda shaharning Buyuk Turon ko'chasida harakatlangan hech qanday qolipga sig'maydigan hurmatcha qiliqdan o'zga narsa emas. Jinoyat sodir etilishiga qilingan birinchi qadam shu bo'ladi. Bilib turib, qonunlarni qasddan mensimasdan bilan bu huquq buzarlikni sodir qilyapti ular hammasi. Bilmadim, men yoshlik qilganmi yoki anomi, albatta bu mahallamizga juda uyatli holat bo'ldi deb hisoblayman. To'g'ri, transport vositalari fuqarolarning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilmoqda, ammo ayrim to'qlikka sho'xlik kayfiyatida yurgan mana bu haydovchilarning xatti-harakatlari manmanlikdan o'zga narsa emas. Shuningdek, holat yuzasidan surishtiruv olib borilganda haydovchilar 18 dan 23 yoshgacha bo'lgan yoshlardan iboratligi ma'lum bo'ldi. 2002-yil Qashqadaryo viloyatida tug'ilganman. Bizlar zakaz qilishgan, o'shanga chiqqanmiz. Biz qonun buzganligimiz hamma qatori nomerda ichdik. Va kartasiga qatnashdik. Qilgan ishimizdan shu afsusdamiz-da. Endi bildik-da, mana endi bundan keyin mana bunday qilmaymiz-da. Tavsiya bermayman hech kimga. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, nikoh to'yida guruh bo'lib harakatlangan 3 nafar haydovchining har biriga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126-moddasi bilan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari, 10 nafar haydovchilarning har biriga esa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 129-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorda jarima jazosi qo'llanilib, avtomashinalar vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi.